Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda tib qonunlarida berilgan kunduz, ya'ni yetmak haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Bu dorining ko'pincha ildizi ishlatiladi. Bu mashhurdir. Ba'zilarning aytishicha 3-dan 4-darajagacha issiq va quruqdir. Bu tozalovchi, yara qiluvchi, o'tkir mazali, achishtiruvchi, qusishni qo'zg'atuvchi, balg'am va qora o'tni ko'chiruvchidir. Pes va dog'ni, ayniqsa qorasini va sepkilni ketkazadi. Qo'tirga juda foyda qiladi. Aksa urdiradi. Bu quloqni tozalovchi va chirkini ketkazuvchidir. Burun teshiklaridan yellarni chiqarib yuboradi. G'alvirsimon suyakdagi tiqilmalarni kuchli ochib, burunning hid sezmaslik kasalligiga foyda qiladi. Ko'z uchun tayyorlanadigan dorilarga qo'shiladi. Kuchli ravishda qustiradi va taloq qattiqligini yumshatadi. Ichni suradi, siydikni haydaydi, ko'tarilsa hayz qonini keltiradi va qorindagi bolani tushiradi va siydik yo'llaridagi toshni maydalab tashlaydi. Qustirishda uning o'rniga o'z vaznida olingan qusturuvchi yong'oqni 3-1 vaznidagi murchga qo'shib ishlatiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting va siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.